Kimdir ranjitdimi? Qo'ying, o'ylamang. Dilozor ajrini haqdan ko'radi. Ne bo'lsa hammasi yaxshilikka deng. Ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi. Tashvishsiz kun bormi, barchasi o'tar, qalbingiz mislsiz baxtga to'ladi. Ming shukr Allohim bariga deysiz. Ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi. Kimdir voz kechdimi? Mehringiz bilmay. Bir kun hijroningiz bag'rin o'yadi. Siz uchun duoda yurganlar qancha. Ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'qchilik tushmagan kimning boshiga. Sabringiz ortidan omad kuladi. Siz umid uzmang hech ertangi kundan. Ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi. Oz qoldi, juda oz, chindan ozgina. Tong otgach zulmatning hukmi o'ladi. Sizga atalganni qaymog'i ham but. Ishoning, ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi.